Shaklidagi stol atrofiga senatorlar muhim mavzular muhokamasiga yig'ilishgan. Qo'llar esa kutilayotgan 7-yalpi majlisda ko'rib chiqiladigan masalalarni tasdiqlash uchun ko'tarildi. Senatning 7-yalpi majlisiga 12 ta masala chiqarilmoqda. Bu 6 ta qonun, 1 ta Moliya vazirining axboroti, 2 ta parlament so'rovi, ma'muriy chegaralarni o'zgartirish va tumanlarni tashkil etish masalasi qo'yilmoqda. Kun tartibida hozirgacha ham aktual bo'lib qolayotgan aholini tabiiy gaz bilan ta'minlash masalasi ham bor. Tabiiy gaz bilan ta'minlash. Bu bo'yicha parlament so'roviga olgan javobimiz juda ham qoniqarli emas va hududlardan ham aynan shu gaz bo'yicha muammolarda juda ko'p savol javoblar bor. Biz o'ylaymizki, bu yalpi majlisda tegishli mutasaddi vazirlikni bu bo'yicha javobini olamiz. Shuningdek, senator hozirgacha respublika bo'ylab o'rnatilgan dezinfeksiya tunnellari va unga sarflangan katta miqdordagi mablag'lar butkul samarasiz bo'lgani xususida ham o'rganish ishlari olib borilishini ma'lum qildi. Ma'lum miqdorda mablag' ajratilgan, bu natija bermasligini qaytaga aholi sog'lig'iga bir muncha zarar yetkazish to'g'risida ham gapirib o'tishdi. Biz buni yana ham chuqurroq o'rganib, bu bo'yicha tekshiruv natijalari haqida xabar beramiz. Baribir o'sha boshda shuni foydali deb qaror chiqarganiga bir qanaqadir nisbatan chora ko'rilishi albatta. Oliy Majlis Senatining 7-yalpi majlisi 11-sentyabr kuni o'tkazilishi belgilangan. Jasur Rahmon, Akmal Mansurov, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya.